O, zona olib qo'ydi. Down the barrel, waiting for the final game. To a new tomorrow. Ey. Oddiy bola ortidan urib qo'ydi. Mayli, hech qisi yo'q. Bu o'yinda orqali nima qilinmaydi. Odam ko'rdim, otladi. Va R7 Gambit ketdi. Qassobog'ini o'zi qoldi bitta, ikki kishiga qarshi o'zi. 2-2 Axiboyga qarshi. Ye, mana g'oliblarimiz aniqlandi. Axiboy bilan Qassob og'a bitta g'oliblarimiz. Yaxshi, yomon emas, yomon emas. Uchinchi, to'rtinchi o'rinlarga esa Gammer bilan Magikan. Uchinchi, to'rtinchi o'rinlarga. Yaxshi. Yomon emas.